ishidan oddiy naskiga o'xshaydi, to'g'rimi? Endi keling, ichkarisiga nazar solamiz. Ko'rdingizmi? Bu yozuv nimani anglatadi? Bilasizmi? Bu yerda arabchalab Alloh deb yozilgan. Endi mana bu oyoq kiyimga e'tibor bering. Ko'rinishidan oddiy oyoq kiyimga o'xshaydi, ammo uni o'rtasida arabcha so'zlar bor. Kunimizda diniy narsalarni sotib olish odat bo'lib qolgan. Misol uchun haykal shaklidagi arabcha yozuvlar. Yana bir narsa, mana bu yozuv shaklini ko'ring. Buni insonlar Alloh yozilgan deb olishadi, ammo aslida bu yerda boshqa narsa. Yaxshiroq qarang va yana bir marotaba qarang. Alloh yozilgani esa mana bunday bo'ladi. Farqini ko'rdingizmi? Shunday narsalarni aslida olishimizning keragi yo'q. Buni insonga hech qanday foydasi yo'q. Allohga bo'lgan muhabbat qalbimizda bo'lmasa, bu yozuvlarning nima keragi bor? Do'stlar, videoga like